Assalomu alaykum. Qadrdonlar, yaxshimisizlar? Armonlar, sog'lik, omonlik turibsizlar. Shu yana to'qa boqtiramiz deb qo'ygan jo'jalar ochib chiqdi. O мрамор tulang lekin мрамор, keyin мрамор larning jo'jalari. Mana. Мрамор tovuqning jo'jalari shular. Bir ikkisi. Bir yandan bir bu мрамор bilan bir oq soqqoli tovuq bor edi. Shundan chiqqan jo'ja. Xullas, yine dekanlar. Dekan jo'jalar. Oq dekan. Bu мрамор. Keyin bu o'zlarimiznikidan chiqdi menimcha. O'zlarimiz dekan tovuq bor edi, bechora 3 tuxumda bo'lib o'lib qoldi. Shuni jo'jalari 3 tona tuxumi bor edi uni. 3 ham chiqdi uni. 3 tuxumda bo'lib o'ldi bechora. Shu 3 tona tuxumdan 3 tona jo'ja chiqdi. Mana yana birisi, keyin qolgani oq. Shu ikki olasidan bilib turibman endi bularni o'zlarimiz tuxumdan chiqqanini. Shu 3 ham chiqdi. Arg'i 5 dekan tuxumidan ham shu 3simi chiqdi o'xshaydi. 6 dekan bor endi. Yana 7 tuxum bor, xudo xohlasa chiqadi. Ko'ramiz, balkim ular ichida bor dekanlar chiqadi. Xudo xohlasa bir eson-omon chiqib bo'lsa keyin ko'ramiz. Xullas, shunday gaplar, jo'jalarga gap yo'q. Jo'jalar o'ta sog'lom chiqib turibdi. 12 dona jo'ja chiqdi endi. Yana 7 dona tuxum bor. Tuxumlar do'shib turibdi. Hamma tuxumi do'shib turibdi. Jo'jalarga gap yo'q, yana dekan. Xudo xohlasa ochtirdik endi bularni. Shu tovuqni o'zini boqtiramiz. Tovuqni o'zi kattataveradi endi. Bu start. Bu hali bolalar endi uncha yemasa kerak. Tovuqni o'zi yeb turibdi. Tovuqni o'zi yana ham yaxshi. Ha, o'zimizni мрамор lardan, tovuqlardan bu. Svetli brahma, sari brahmadan chiqibdi. Sari tovuqimiz tuxum bor ekan. Oyoqlari qarang. Zo'r chiqdi jo'jalar lekin. Allohga shukr, o'ta sifatli narsalar. 7 tuxumini ham eson-omon chiqarib olsak lekin zo'r. 21 tuxumdan 19 dona jo'ja chiqarib olgan bo'lamiz agar shu 7 tuxum do'shib turibdi, shu oramiz chiqsa. Shunday bo'ladi endi. 10 yotdi tovuq. Bostirmayin o'zini joyida bir 3 kun yotdi, 3 kunmi 4 kun. Beri o'tirganimizda bir hafta bo'ldi. O'sha hisobda bir 10-11 kun yotdi. Bu jo'jalar sotilmaydi, qadrdonlar. Jo'jalar bularni sotmaymiz. Bularni hammasi o'zlarimizda uyga boqiladi. Bularni xudo xohlasa keyingi yil nasib etsa ko'paytirib, keyin tuxumlarni, jo'jalarni sotish niyatimiz bor. Eson-omon katta bo'lsalar. Dekanlarni ham shu bari brahma, мрамор jo'jalarimizdan ko'rib turibsiz. 6 dona dekan chiqdi. 7 tuxum orasida bir yarim chiqami yo'qmi? Xudo xohlasa ko'ramiz. Yaxshi qadrlar, sog' omon bo'ling, qo'llab-quvvatlab turing qo'ldan kelgancha. Hamma ishlarni omad.